Selamünaleyküm kadirli muhlis. İndoneziya'da devam etiyotken U17 Cihan Çempionatını yurt dışında devam etmemiz. Müsabaka hakkındaki en son yangiliklerden bu haber bölüp duruşu için kanalımızga abone bölüp şu bu videoya like basıp koyun. Demek tayyor bulsanız biz boşladık. Cihan Çempionatının son günüm çorak final uçuraşı da Fransa'ya Marrakeş'ni mağlup etti hem de Uzbekistan bilen çorak finalde tokunaş geledigen boldu. Qiziqarli tarafı Fransiya U17 terma jamoasi Indoneziya'da o'tkazilayotgan Jahon Chempionatidan chetlatilinishi mumkin. Gap shundaki, Montpellier klubi a'zosi Yanis Issoufou ushbu musobaqada Fransiya terma safida harakat qilmoqda, ammo ushbu turnirning saralash bosqichida Niger termasi tarkibida maydonga tushgan. Sports News Africa nashri bergan ma'lumotga ko'ra, Fransiya futbol federatsiyasi bundan bexabar bo'lgan. FIFA qonunlariga ko'ra, bir futbolchi aynan bir musobaqada ikki xil jamoada harakat qilishi qat'iyan taqiqlangan. Fransiya terma jamoasi bilan bitta guruhda o'rin olgan Burkina Faso termasi ushbu masala bo'yicha apellyatsiya berishi mumkin. Issoufou Fransiya nomidan Jahon Chempionati guruh bosqichidagi 3 ta o'yinda maydonga tushdi. 2022 yilda esa aynan ushbu futbolchi Jahon Chempionati saralashida Niger safida Cote d'Ivoire va Beninga qarshi o'yinlarga harakat qilgan. Wikipedia ma'lumotiga ko'ra, Yanis Issoufou Niger terma jamoasi safida U17 Afrika millatlari kubogi musobaqasining Benin va Cote d'Ivoire terma jamoalari darvozasiga ham gol kiritgan. Fransiyaning o'zi esa o'yin tugamasdan kartani ochib qo'ygandek, bugungi o'yin qaydnomasiga Yanis Issoufouni kiritmagan edi. Bugungi voqeaga o'xshash voqea 2014 yilga Jahon Chempionati saralashida ham bo'lgandi. O'shanda saralashning ikkinchi bosqichida Suriya terma jamoasi Tojikistonni mag'lub etgan, biroq ushbu o'yinlarda Suriya termasi tarkibida Georgiy Murat ismli futbolchi harakatlangan. U oldinroq Shvetsiya termasida o'ynagani uchun arablar musobaqadan chetlatilgan edi. Agar Fransiya terma jamoasi musobaqadan chetlatilsa nima bo'ladi? Fransiya terma jamoasi musobaqadan diskvalifikatsiya qilinadigan bo'lsa, O'zbekiston terma jamoasi to'g'ridan-to'g'ri hech qanday o'yinsiz yarim finalga yo'l oladi. Jahon chempionati haqidagi eng so'nggi yangiliklarni biz bilan kuzatishda davom eting hamda kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.